Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Sizlar bilan ko'rishayotganimizdan xursandmiz. Demak, o'zbek tili o'qitish metodikasi fanning keyingi amaliy mashg'uloti sintaks bo'limini o'qitish metodikasi deb nomlanadi. Bilamizki, hozirgi kunda metodikaga oid yangiliklar ta'lim tizimida juda ham ko'p o'rinni egallayapti. Metodikadagi til ta'limi metodikasida sintaks bo'limi o'qitish metodikasining o'rni juda ham beqiyos. Sababi sintaks bo'limi faqatgina nazariy jihatdan emas, amaliy jihatdan ham ko'proq yondalishimiz kerak bo'lgan bo'limlar sirasiga kiradi. Shu sababli ham biz bu mavzuni yuqchuqroq o'rganishimiz va amaliy jihatdan yaxshi yondashishimiz zarur bo'ladi. Xo'p, bugungi amaliy mashg'ulotimiz uchun mavzuga oid tayanch tushunchalar sifatida sintaksis, so'z shakl, so'z birikmasi, gap, sodda gap, qo'shma gap, sintaksis ta'limi, amaliy faoliyat uchun zarur topshiriqlar hisoblanadi. Umumiy o'rta ta'lim maktablarida sintaksis bo'limi mavzulari 5-sinfda qisman hamda 8 va 9-sinflarda to'liq holatda o'quvchilarga o'rgatiladi. 5-sinfda o'quvchilar qo'shma gap mavzusi bilan tanishadilar. Gapning tuzilishiga ko'ra turlari, gap tarkibidagi kesimlar miqdoriga qarab belgilanadi. Jumladan, gapda birgina kesim munosabati ifodalansa, tuzilishiga ko'ra bunday gaplar sodda gaplar sanaladi. Bahor keldi, gullar ochildi. Agar gapda birdan ortiq kesimlik munosabati ifodalansa, tuzilishiga ko'ra bunday gaplar qo'shma gaplar sanaladi. Bahor keldi va gullar ochildi. Demak, 5-sinf o'quvchilaridan sintaksis bo'limi yuzasidan gap va gapning turlari, ya'ni qo'shma gap va sodda gap haqidagi ilk umumiy ma'lumotlar olishsa, shuning o'zi yetarli. 5-sinf o'quvchilarida biz sodda gap va qo'shma gapning tuzilishiga ko'ra turlarini misollar orqali tushuntirishimiz mumkin ekan. Demak, mazkur bo'limni o'qitishda o'qituvchining diqqat markazida o'quvchisining sodda va qo'shma gaplardan iborat matnni maqsadga muvofiq ravishda to'g'ri qo'llay olishi, mazmunni tushunishi bo'lmog'i shart. Shu asnoda o'quvchilar matn yaratish mahorati kengayib boradi va ularda ko'nikma hosil bo'ladi. Demak, keyingi sinflarda o'quvchilarimiz sodda gaplar, qo'shma gaplar haqida kengroq ma'lumotlarga ega bo'lishadi. Sintaksis bo'limining asosiy mohiyati ham aynan 8 va 9-sinflarni o'z ichiga oladi. Slaydga qaraydigan bo'lsak, sintaksis ohang va tinish belgilari bo'limini o'rganish orqali yaxlit til birliklari, ya'ni sodda va qo'shma gaplardan iborat nutqiy faoliyatni to'g'ri foydalanish malaka va ko'nikmalari hosil bo'lishi oldimizda turgan asosiy maqsadimiz hisoblanadi. Ohang va tinish belgilarining butun xususiyatlari sintaksisda o'rganiladi. O'quvchilarning quyi sinflarida egallagan nutqiy ko'nikmalari, jumladan ifodali o'qish malakalari ham shu bo'limda ta'limning maromiga yetkazish uchun asos qilib olingan. Zero, mazkur bo'lim o'quvchining gap ohangi xususida bilim, malaka va ko'nikmalarini kengaytar. Malaka va ko'nikmalarini kengaytiradi. Misol uchun slaydimizga qarashimiz mumkin. Bir gapning tinish belgilari orqali turli xil ma'no munosabatda ifodalanishini ko'rishingiz mumkin. Misol uchun birinchi gap. Oygul opam keldilar. Bu yerda darak gap. Oygul ismli opam kelganligi haqida ma'lumot ifodalanyapti. Keyingi ikkinchi gapimizda Oygul opam keldilar. Bu yerda undalmali darak gap hisoblanadi. Oygul ismli qizga opam kelganligi haqida xabar yetkazilyapti. Keyingi gapimizda Oygul opam keldilar. Bu yerda uchuq bo'lakli darak gap hisoblanadi. Oygul va opam kelganligi haqida xabar ifodalanyapti. Xo'p, keyingi gapimiz Oygul opam keldilar. Bu yerda undov belgisi orqali his-hayajonli gapni hosil qilyapmiz. Keyingi gapimiz esa Oygul opam keldilar ohangi orqali so'roq belgisi orqali so'roq belgini hosil qilyapmiz. Keyingi gapimizda esa Oygul opam keldilar.
Bu yerda undalmali so'roq gap hosil bo'lgan. Oxirgi gapimiz Oygur opam keldilar. Uyushuk bo'lakli so'roq gap hosil bo'lgan. Bu gaplardan nimani xulosa qilishimiz mumkin? Berilgan gaplarning har xil ohang bilan o'qitilishi va turli ma'noga egaligi shu bo'lim orqali o'quvchi ongida aks ettiriladi va singdiriladi. Xo'p, sintaks bo'limini o'qitishimizda biz bir necha maqsadlarni o'z oldimizga qo'yib olganmiz. Belgilangan maqsadlarga erishish uchun sintaks bo'limining ta'limini oldida quyidagi vazifalar turadi. Buni slayd orqali bilishingiz mumkin, e'tibor beramiz. Birinchi vazifa: o'quvchilarda so'zlarning sintaktik munosabatga kirish yo'llari, ya'ni teng bog'lanish va tobe bog'lanish. So'z birikmalarida hokim so'z va tobe so'zning o'zaro birikish usullari: moslashuv, boshqaruv, bitishuv. So'z birikmasi va qo'shma so'z: ibora va gap orasidagi farq bilan bog'liq amaliy malaka va ko'nikmalarni hosil qilish. Birinchi vazifasi. Keyingi vazifasiga e'tibor beramiz. Sodda gap, kesim va uning ifodalanishi. Egali egasiz gaplar. Ifodalangan egali va yashiringan egali gaplar egasiz gaplarning turlari. Bu ikkinchi vazifasi hisoblansa, so'nggi vazifasi kesimdan savol berish orqali gaplarni boshqa gap bo'laklari bilan kengaytirish malakalarini takomillashtirish sintaksis bo'limining oldiga qo'ygan asosiy vazifalari hisoblanadi. Keyingi rasmdan ko'rishingiz mumkin, bu yerda buni bilishingiz shart nomi ostida berilgan va diqqat bilan e'tibor beramiz. O'quvchilar 5-sinfda so'z birikmasi xususida dastlabki ma'lumotlarni egallaganliklarini inobatga olsak, ular berilgan so'z birikmalarida hokim va tobe so'zni aniqlash, hokim so'zdan tobe so'zga so'roq berish singari topshiriqlarni uddalay oladilar. Shuningdek, 8-sinfda so'z birikmasini izchil o'rganishga qadar ular kengaytiruvchi va kengayuvchi so'zlar birgalikda so'z birikmasini tashkil qilishini, so'z birikmalarida kengaytiruvchi so'z tobe, kengayuvchi so'z esa hokim so'z ekanligini bilib olishadi. Misol uchun, kitobni o'qimoq so'z birikmasi kitob izohlovchi, kengaytiruvchi, o'qimoq izohlanuvchi va kengayuvchi hisoblanadi. Mana shu ma'lumotlarni biz 8-sinf sintaksis bo'limi, ya'ni so'z birikmalari tahlilida umumiy tarzda bilib olishadi. So'z birikmasining gapdan farqi, so'z birikmasining so'zdan farqi, so'z birikmasining so'z qo'shilmasdan farqi kabi tushunchalarga aynan shu bo'lim orqali javob topishlari mumkin. Navbatdagi ma'lumotlarimiz buni bilasizlar nomi ostida e'tibor beramiz. O'quvchilar odatda so'z birikmasini unga shaklan o'xshash bo'lgan so'z qo'shilmasidan, qo'shma so'zdan, iboradan, tasviriy ifodadan farqlamaydilar. Shu bois o'quvchilarda mana shu tushunchalarning farqini va bilimini mustahkamlash uchun ulardagi yangi nazariy bilimlarni berish oldimizga qo'ygan maqsadimiz hisoblanadi. Slaydga e'tibor beramiz. Bularning har biriga, ya'ni so'z birikmasi va so'z qo'shilmasi, so'z birikmasi va qo'shma so'z va hokazolar alohida-alohida to'xtalish talab qilinadi. Bunda o'quvchilar e'tibori so'zlarning tobiiy aloqa asosida bog'lanishi orqali so'z birikmasining hosil qilinishiga, so'z birikmasi tarkibi 2000 dan ortiq so'zdan iborat bo'lishiga qaramay, bitta tushunchani atab kelishiga e'tiborimizni qaratamiz. Misol uchun, o'rtog'imning kitobi o'rtog'imga tegishli bo'lgan kitob ma'nosini ifodalayapti. Keyingi sintaktik birligimiz so'z qo'shilmasi hisoblanadi. So'z qo'shilmalari tarkibida har bir so'z mustaqil ma'noni saqlaydi va ularda tobiiy munosabat bo'lmaydi. Shu bois, biridan ikkinchisiga savol berish mumkin emas. Ular alohida-alohida birliklarni nomlab keladi. Misol uchun, o'rtog'im va men. Mazkur ma'lumotlar orqali o'quvchilarda sintaksis bo'limiga oid nazariy va amaliy tushunchalarni mustahkam olamiz va darslar jarayonimizda
bir necha metodlardan foydalanib sintaks bo'limini yanada mustahkamlab bilib olishingizga yordam beradigan usullardan foydalanib o'rganishingiz mumkin. Quyidagi metodlar orqali siz sintaks bo'limlarini yanada mukammalroq bilasiz. Keyingi slaydimizga e'tibor beramiz. Metodlar guldastasi deb nomlanadi. Sintaks bo'limi haqida bilimlarni mustahkamlash uchun quyidagi metod hamda ta'limiy o'yinlarni sizga tavsiya etishimiz mumkin. Birinchisi shashka, keyingisi ha va yo'q, keyingisi demonstratsiya, ekspress, mening hovuzcham, uzum pishdi, bog'ga kir. Mazkur metodlar orqali siz sintaks bo'limining nazariy bilimlarini egallaganingizdan so'ng uni amaliyotda tatbiq qilish uchun bor bilimingizni mana shu metodlar orqali ifodalab, yanada mustahkamlashingiz mumkin. Bugungi amaliy mashg'ulotda sizga sintaksis bo'limining nazariy va amaliy jihatlari haqida biroz to'xtalib o'tdik. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi amaliy mashg'ulotlarda ko'rishguncha.